Assalomu alaykum, va alaykum assalom. Hurmatli yurtdoshlar, yaxshimisizlar, yaxshi yuribmisizlar? Boshlagan kunlaringiz xayrli va barakali bo'lsin. Xudo xolasa, bugungi videomiz gaz plitalarni bir qator tanishtirib o'tib ketamiz narx-navolari bilan. Videoni boshlamasdan oldin shu narsani aytib o'tib keting. To'lov usullariga keladigan bo'lsak, naqd pul, plastik, kredit bo'lib berar. Hamma variantlarimiz bor. Bir dona pasport evazina o'zini narxini 3 oyga bo'lib berar, olsangizlar ham bo'laveradi. Bemalol kelaverasiz, hammangizni kutib qolamiz. Так, birinchi gaz plitamiz Shvakiniki, ustuni oynasi bor, 4 ko'zli gaz, gazdam gaz ballondam yanadi, past gazdam jalda yanadi. Duxovkasini oynasi 2 qat, ichini listi, setkasi, hamma narsasi bor, ichini listlari biokeramika bo'ladi. Churimaydi, zanglamaydi, do'shilmaydi, teni olmaydi, duxovkasini ichi pasam tepasam gazda yanadi. Gaz plitamiz gazdam gaz ballondam yanadi, ichini даже graduslargacha ko'rsatib turadi. Narxi 2600 ming so'm, qaytib kelishib bersa bo'ladi. Keyingi gaz plitamiz 2 million 400 ming so'm, buni ham qaytib kelishib bersa bo'ladi. Bunda ham xuddi shu funksiyalar bor. Atari ustini oynasi yo'q. Mana sal arzonroq varianti kerak deydigan mijozlarimiz uchun. Keyingi gaz plitamiz Vesta firmaniki. Ko'rishingiz mumkin. Gorelkalar Italiya bilan совместно ishlab chiqiladi. Bulardan mina ichini gradusini ko'rsatib turadigan datchiklari bor. Oynasi 2 qat bo'ladi. Aynalar o'tda kuydirilgan. Qizib turgan vaqti suv to'kilsa, или bo'lmasa izg'a trapka bilan ushlab olsangiz aynalari sinmaydi. Bundan mina ichini 2 listi, setkasi, hamma narsasi bor. Duxovkasini ichi pasti gaz, tepasi электрический bo'ladi. И bir vaqtda yanadi. Ustuna kelsak oynasi bor, 4 ko'zli gaz, gazdam gaz ballondam yanadi, ustlari choyan, spichka, hamma narsalari bor. Narxi 2 million 800 ming so'm, qaytib kelishib beramiz. Keyingi gaz plitamiz narxi 2 million 600 ming so'm. Buni ham qaytib kelishib beramiz. Bunda ham xuddi shu funksiyalar bor. Так, bu gaz plitamiz 2 million 400 ming so'm. Buni ham qaytib kelishib bersa bo'ladi. Atari ustuni oynasi yo'q, boshqa hamma narsalari bor. Так, keyingi gaz plitamiz 2 million 600 ming so'm. Shkola цвет lar ham bor ayna. Hamma ishga 2 qat ayna, hamma ishning ichi biokeramika bo'ladi. List, setka, hamma narsalar bor. Duxovkasi ham bir vaqtning o'zida yanadi, spichka, hamma narsasi bor. Bu gaz plitamiz 2 million 400 ming so'm. Keyin Turkiyani gaz plitalari bor, Immer firmaniki. Ustuni oynasi bor, usti choyan, spichka, ichini свет i, 2 qat ayna. Ko'rishingiz mumkin. Ichida ana diski, setkasi, hamma narsasi bor. Narxi 2 million 500 ming so'm, qaytib kelishib beramiz. Ustlari нержавейка bo'ladi, eshitmaydi. Bu tarafda mina турецкий gaz plitalarimiz bor. Narxi 2,5 million so'mdan qaytib kelishib bersak bo'ladi. Eng full variant, hamma narsasi bor. Ustuni oynasi, ustlari choyan, 4 ko'zli gaz, gazdam gaz ballondam yanadi, past gazdam jalda yanadi, 3 yil kafolati bor. Ustlari нержавейка bo'ladi. Duxovkasini oynasi yana 2 qat, ichida list, setka, hamma narsasi bor. Duxovkasini ichi pasam tepasam gazda yanadi. И gaz ballondam yanadi, spichka, свет, hamma narsalari bor. Narxi 2,5 million so'm. Bu aytib turgan narx-navolarimdan yana ham qaytib kelishib olsangizlar bo'laveradi. Keyingi gaz plitamiz Vesta firmaniki, 3 yil garantiyasi bor, narxi 2 million 800 ming so'm, qaytib kelishib beramiz. Usti choyan bo'ladi. Shkola цвет lari bor, серый цвет lari bor, oq цвет lari bor. Bu tarafda Vesta firmani gaz plitasi 2 million 600 ming so'mlik variant. Buni ham hamma narsasi bor. Spichkasi, ustuni oynasi, hamma narsalari bor. Серый цвет lari bor, oq цвет lari bor. Bunda Shvaki firmani gaz plitasi oynasi 2 qat, o'rta ko'zlangan, sinmaydi. 2 listi, ichi полный biokeramika, setkasi, duxovkasini ichi pasam tepasam gaz. Duxovkasini ichini свет ham bor, gradusni ko'rsatib turadiganlar ham bor, spichka, hamma narsalari bor. Bu ham gazdam, gaz ballondam yanadi. Ustuni oynasi, даже tellarni ochiladi yana. Bemalol kelaverasizlar. Hammasini qaytib kelishib, zavod narxini taxlab beramiz.